Hali ham shunaqangi makka poyalarni jodida maydalab yuribsizlarmi, qiynalib? Akalar, man sizlarga zo'r yechim aytaman. Eng zo'r varianti mana bunaqangi universal дробилка olishni tavsiya beraman. Universal дробилка miz odam uchun xavfsiz, hashida o'zi olib kirib ketadi. Umuman haligi hashi turini tanlamaydi. Makka poya deysizmi, beda, yantoq, любой ni maydalaydi. Hozir bunda makka poyamizni quruq, sal namroq, ichida nami ham, suvi ham bor. Shuni hozir maydalab ko'rsatib beramiz. Bu universal дробилка miz bemalol 220 da ishlaydi. Agar tokingiz past bo'lsa, alyumin motorligini tavsiya beramiz. Tokingiz yaxshi bo'lsa, mis motorligini tavsiya beramiz. Akalar, ko'rgan bo'lsalaring, hashida o'zi olib ketdi, odam uchun juda xavfsiz. Mayli darajasi, xudo xohlasa, o'ta mayin. Bemalol mol qo'ylaringizga beraverasiz. Kimga shunaqa дробилка lar kerak bo'lsa, Qo'qon shahar 4-avtobazarchidan Mustang korxonasi sizlarga mana shunday дробилка larni arzon narxlarda O'zbekiston bo'yicha доставка lar bepul bo'lgan holatda yetkazib beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.